Qiroli jim ko'chaga chiq. Qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar. Sani olib ketgani keldim. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sizlar kimnidir jonidan yaxshi ko'rgan insonisizlar. Soliha Butik ham go'zal ayollarimizni sevib, hurmat qilgan holda go'zallikni olib kelishda davom etadi. Shunaqa итальянский batistdan новинка larimiz kelgan, двойка lar bilan ko'rishinglar mumkin. Ichida yengi yo'q ko'ynaklari, pastlari qo'shatak, ustida shunaqa chiroyli костюмчик lari ko'rishinglar mumkin. Bo'ylaringlarni baland qilib, qomatinglarni yig'ib qo'yadi. Belbog'larni boylab ham kiysanglar bo'ladi. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48. Narxlari 1 210 000 so'm. Ko'chaga chiq.